Xalqimizni uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash bugunning dolzarb vazifalaridan sanaladi. Shu sababli ham ayni kunlarda respublikamizdagi barcha issiqlik elektr stantsiyalari kuz-qish mavsumida aholini elektr energiyasiga bo'lgan talabini qondirish, mavsumni betalofat o'tkazish maqsadida shay holatga keltirilmoqda. Qoraqalpog'istonlik muxbirimiz Aydin Allambergan va Taxiyatosh issiqlik elektr stantsiyasida bo'lib, u yerdagi ish jarayonlari va markazning qish mavsumiga tayyorgarlik holati bilan tanishdi. Amudariya suvini isitish orqali elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi stansiya sutkasiga 24 soat faoliyat yuritadi. Raqamlarga nazar tashlansa, joriy yilning yanvar-oktyabr oylari uchun stansiyaga 3,5 milliard kilovat-soat elektr ishlab chiqarish vazifasi yuklatilgan bo'lsa, stansiya bu vazifani 110% amalga oshirgan va natijada 3,185 milliard kilovat-soat elektr energiyasi ishlab chiqarilgan. Energiya taqsimoti ham kun-u tun nazorat ostida. Mashinist kuzatuvchi Xudoybergenov aloqaga. İkinci bloklar kurulmasının nasoslarını bir qatar gözden geçirin. Stansiyamız 100% avtomatlaştırılgan bo'lib, uskunalarning holati doimiy nazorat ostida bo'ladi. Agarda qandaydir uskunada nosozlik yuzaga keladigan bo'lsa, tezkor brigadalar tuzilgan bo'lib, ushbu nosozliklar o'z vaqtida bartaraf etiladi. Stansiya faoliyatini yengillashtirish, sarf bo'luvchi qayta tiklanmas ashyolarni tejash maqsadida korxona hududida fotoelektr stansiyalari ham ishga tushirilgan. Joriy yilning shu paytigacha bu stansiyalar sabab 505,14 ming kilovat-soat elektr energiyasi ishlab chiqarilgan va natijada 6410 metr kub tabiiy gaz iqtisod qilindi. Bu raqamlar hali hammasi emas. Shu kungacha stansiyamizda umumiy quvvati 1056 kilovatli quyosh batareya elektr stansiyasi ishga tushirildi. Hamda energiya tejovchi qurilmalar, chastota rostlovchi qurilmalar, harakat sensorli datchiklar, avtonom quyosh panelli yoritgichlar o'rnatildi. Buning hisobiga shu kunga qadar stansiyamizda 1,406 ming kilovat elektr energiyasi hamda 155 ming kub tabiiy gaz iqtisod qilishga erishildi. Stansiya faoliyati davomida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan ko'ngilsiz vaziyatlarning oldini olish va xavfsizlikni ta'minlash maqsadida ham qator sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Faqatda issiqlik elektr stansiyalari aksiyonar jamiyatining sex va bo'lim kesimida yong'in xavfsizligi ko'rigi oyligi chora-tadbirlar amalga oshirish maqsadida yong'in o'chirish anjomlari ko'rgazmali namoyishi va o'quv mashg'ulotlar o'tkazib kelmoqda. Stansiya faoliyati sabab Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyati va Navoiy viloyatining bir qismida qishki mavsumda elektr energiyasi bilan bog'liq muammolar kuzatilmasligi ta'kidlanmoqda. Aydin Allambergen va Ali Xudoyberdiyev Qoraqalpog'istondan.